Vazirlar Mahkamasining 24-iyul 2022 yildagi 346-son qarori bilan kompleks davlat tadbirkorlik litsenziya, ya'ni franchising shartnomalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'yicha davlat xizmati ishga tushdi. Unga ko'ra, davlat xizmatini ko'rsatishning ma'muriy reglamentiga asosan franchising shartnomasini davlat ro'yxatidan o'tkazish davlat xizmatlari markazi yoki yagona ijtimoiy davlat xizmatlar portali, ya'ni maygo.uz sayti orqali amalga oshiriladi. Davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun bazaviy soliq miqdorining 1/3 qismi miqdorida yig'im undiriladi. Quyidagi hollarda yig'im to'lanmaydi. Sud hujjatlari asosida franchising shartnomasiga o'zgartirish va qo'shimchalarni ro'yxatdan o'tkazishda hamda ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha hujjatlarni qayta ko'rib chiqilganda, taqdim qilingan hujjatlarni mazkur ma'muriy reglament talablariga muvofiq davlat ro'yxatdan o'tkazish va qayta ro'yxatdan o'tkazish o'tkaziladi. Reglament talablariga muvofiq bo'lganda franchising shartnomasini davlat ro'yxatidan qayta ro'yxatdan o'tkazish rad qilinadi. Bu haqida ariza beruvchiga xabardor qilinadi. Ro'yxatdan o'tkazish rad etish taqdirda ariza beruvchi 3 oydan kamchiliklarni bartaraf qilgan holda qayta beriladi hamda yig'im to'lanmaydi. Ma'lumot uchun, Fuqarolik kodeksining 86-moddasiga muvofiq kompleks tadbirkorlik litsenziya shartnomasi yozma ravishda tuzish va kerak va uni shartnomaga muvofiq litsenziya sifatida ish ko'radigan yuridik shaxsni yoki yakka tartibli tadbirkor ro'yxatga olgan holda ro'yxatdan o'tkaziladi.